Shoshilinch tezkor xabar. Taniqli aktrisa Gulchehra Jamilova haqida bugun tongda noxush xabarlar tarqaldi. Janoza o'zbek xalqiga og'ir judolik. Ta'ziya bildiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zbek shou biznes vakillaridan biri taniqli aktrisa Gulchehra Jamilova yangi o'tgan kunlarda suratga tushganim xatoim bo'ldi. Gulchehra Jamilova to'ychi aktrisa bo'lishni o'ziga ep ko'rmagani va sahnaga qayta olmasligining sabablari haqida qisqacha gapirib o'tdi. Men tabiatdan birov ovqat yeb o'tirganida o'rnimdan turib oddiy tabrik so'zi ham aytishni istamayman. Buni menga nisbatan hurmatsizlik deb bilaman, deydi aktrisa bergan intervyusida. Toshkentdagi mehmonxonalardan rossiyalik sayyohlarning jasadi topildi. Toshkentda dam olishga kelgan rossiyalik Lenta.ru jurnalisti va uning sherigi jasadi Karaman Palakir mehmonxonasida topilgan. Katta ehtimol bilan ular badbo'y gaz hididan zaharlanishi oqibatida halok bo'lishgan. Voqea sodir bo'lishdan oldin mehmonxonadagi basseyn tozalangan. Tozalash davomida chiqqan badbo'y gaz xonaga ventilyatsion tizim orqali kirgan bo'lishi mumkinligi aytilmoqda.